sotuvchilar o'zi to'rt toifaga bo'linadida. Birinchisi sotuvchi, rasmiylar turuvchi. Keladi, sizga uni olib ber, buni olib ber deydi. U yerda muammo hal bo'lmaydi. Sizga uni olib ber, shakar olib ber, siz olib berasiz, pulni sana olasiz. Bu affirmativ. Bu sotuvchilik. Ikkinchisi checklist deydi. Ya'ni faqat narxlar bilan siz bilan muomala qiladi. Unisi muncha, unisi muncha deydi. Va uchinchi toifadagilar bu sotuvchi konsultantlar. Mana shu haqiqiy sotuvchining eng o'sha yuqori darajasi. Sizni aynan bu shifokorlarga o'xshaydi. Sizni diagnoz qilib oladi, muammolaringizni aniqlaydi, ehtiyojingizni aniqlaydi, sizni pulingizni, cho'ntagingizni pulingizga mos eng yaxshisini sizga taklif qiladi, muammoingizni yechadi. Mana shu sotuvchini eng yuqori. Undan ham eng yuqorisi bor, bu sotuvchi ekspert. Bu kimlar? Bular haqiqiy mijozga qayg'uradigan insonlar. Siz oldingiz mahsulotni, endi sizni olib bo'lganingizdan keyin ham xabardor bo'ladi doim. Sizga yoqdimi, yoqmadimi, to'g'ri keldimi yo'q yo'q, siz muammoingizni yechib berdimi deb siz bilan doimiy aloqada bo'ladigan insonlar sotuvchi ekspertlar. Mana shu haqiqiy sotuvchining vazifasida